Asal do'stlar, shu yerda yana 4 доставка xizmati bor. Rayt Centerda 19 oxirida. Hozir Deshanni adresini ko'rsatib beraman, telefon nomerlarini qo'yib o'tamiz. Tortlarni har xil turidan bor, aynan доставка ga chiqib turibdi Yandex taksidan. Заказ etaverasiz aynan. Tortlar, shuni pechenyelar, shuni заказ ga qarab pishiriladi axirang. Har xil pechenyelar shunday. Mana. Пирожные yuzlami, tort yuzlami. Заказ ga qarab Заказ aka. pishiriladi. To'ylar ham olasiz axirang заказ. To'ylar ham. To'ylar ham печенье dan заказ qilsangizlar bo'ladi. Hozir adresini ko'rsatib o'taman yana. Telefon nomerlari 99 528 22 11. Shirinliklar deb yozildi. Shirinliklar tort. Mana do'stlar, bu 19 oxirida mana shirinliklar. Mana do'stlar, ikki etajli здание, birinchi etajida yana tort shirinliklari deb yozilgan yana telefon nomerlari yozilgan. 19 ni oxirida yana. Bu anda Krizyapni bo'yidan ko'prik yonidan girib kelaverishda chap aylanib. O'ng tarafda birinchi yana, birinchi место. Yandexda yana доставка заказ etsangizlar bo'ladi yana tortlarni. Telefon nomerlarini aytib o'tdim.